Qadrli do'stlar, Dangara hududida qurtob nomli milliy taom juda ham keng tarqalgan. Hozir biz mana shu ovqatning tayyorlanish jarayonidamiz. Ovqatning asosiy qismini mana shu qurt egallaydi. Ular mana qurtni qaynoq suv bilan ivitib qo'yishar ekan va 4 soatdan keyin bu tayyor holga keladi. Ovqatga solinadigan holga kelar ekan. 4 soatdan keyin mana shu holga keladi. Nimaga qurtob deb so'raganimizda, qurt bu hammamiz uchun sevimli bo'lgan qurt, ob bu suv degani, shuning uchun qurtob deb atalar ekan bu taomning nomi. Dastlab kerakli bo'lgan masalliqlarni tayyorlab olamiz. Jarayon qiziq bo'layotgani uchun biz ham kirishib ketdik. Mashhur milliy taomimiz qurtob tayyor. Eng oxirida hozir guvohi bo'ldingiz. Saryoq, ya'ni viloyatlarda tayyorlanadi, durda deyishadi. Mana shu durdani yaxshilab qizitib ustidan qo'yiladi. Endi qo'ygan paytda chiqqan ovozi hidini o'zingiz ko'rdingiz, Nargizaxon. Siz bilan tasvirlab bera olmaysiz. Rahmat. Rahmat. Пусана начнет, ты скажи мне. Да. Пигри на кино. Ага. Пигри. Да. Aziz do'stlar, shuni aytib o'tish kerakki, bu qurtob milliy taomini faqatgina qo'lda yeyish kerak. To'g'rimi? Mana shu qo'lda yeganda uni haqiqiy mazasini bilish mumkin. Albatta. Dahshat. Mazasiga yapnes. Rahmat. Da, ochim vkusno, ochim. Ochim rad.